Salom do'stlar, bugungi videoga xush keldingizlar. Bugun biz Kira bilan Endga ketamiz. Nima deding? Albatta ketamiz. Ana unaqa bo'lsa biz qayerlarda tug'ildik? Seni sharofating bilan. Sening sharofating bilan. Sharafot nima degani u sharafot? Sening вообще tushunmaysanmi sen? Mana unday yiqilasan. Bo'ldi. Bechora yosh ketdi. Mayli, ketdik. Yerga tushaylik. Sen yana bitta o'lsangchi? Bechora yosh ketdi. Xo'p, mayli, qani qani. Ana u yerda chirmoq bor. Qayerda? Ay, o'xshamadi, lekin ikki jon va nima ikki jon? Mana o'xshaganda. O'xshamadi. O'xshadi, o'xshadi. Va tarvuz bor bu yerda. Ovqat Yarim masalasini, tajon ovqat masalasini o'ldi. Bu qo'yni sen kelib o'ldirganmiding? Yo'q. Bitta jung ham bo'ldi, hechqisi yo'q. Ay, tushdim. Endi 14 ta va 18 ta tarvuzim bo'ldi. Ona 18 ta? Menda 6 ta. Nimagadir menda bir narsalar chiqyapti. Nima chiqyapti? Ha, mana bu jahlim chiqyapti. Jahlim chiqyaptimi yoki nimadirlar chiqyaptimi? Minecraft bir narsalar bo'lyapti. Nima? Nima bo'ldi? Sog'liqmi? Zo'rmi? Jonlar omonmi? Yomon. Minecraft qotib ketyaptimi senda? Yo'q. Menda qotyapti. Nima qilishni bilmayapman. Sen botliging uchun Minecraft qotadi. Bo'lsangchi, Tepaga chiqolmayapman, nima qilay? Men tepadagi bitta ham tarvuz qoldirmadim. Boshqa qayerda bordi? Men unga qaramadim. Men ikki tarafdagini ko'rdim mana shu tepada. Menda bitta 64 ta va Qo'yin. Hammasini yo'yib tashlasangchi qo'yni. Ovqat masalasi cho'zildi endi do'stlar. Endigi masala temir va o'zimizga biroz to'xtadan narsa, keyin toshdan, keyin temirdan, keyin elmasdan orzu qilsak balki bo'lib qolar. Elmasdan sen oltinni esdan chiqarib yubording. Oltin ham, u ham, undan ham narsa yasasa bo'ladi, u ham oltin. Nima hisob Oltin etmaysan? nimasi ham yaxshi. Temirdan zo'r. Temir oltindan zo'r. Nimaga bo'lmayapti? Nimaga hamma Minecraft o'ynaydiganlar temirni yoqtiradi? Nima? Nima bo'ldi? Butga versak qo'ydim. Minecraft qotyapti. Versak yo'q bo'lib ketdi. Jahlimni chiqardi. Aytdim-ku menda ham qotyapti deb. Ha, endi men aniq boltaga yetmaydi. Minecraftni yoqtirmay ketyapman desam inonma. Sen o'zing nima qilyapsan? Bir soatdan beri nima qilyapsan? Taxta sindiryapman deyapman-ku. Boshimni chippakka chiqarding. Chippakli boshing nima? Albatta. Boshimga qarasang ikkiga bo'lindi. Mana boshimdagi shlyapa meni saqlab turibdi. Bo'lmasa boshim ikkiga bo'linib ketyapti. Menda biroz taxta bor. Endi tosh kerak. Voy, shag'al chiqdi. Yomon emas. Keyin moy chiqdimi? Moy. Hali bari chiqmadi. Chiqish kerak. Voy, mol tarvuzlarni topdim. Haligacha chiqmadi. Ovqating qancha? Juda ko'p. Necha pochka? Chiqdi moy. Ikkita olgin, ikkita. Yo'q hali. Biroz blok bo'ladi. Jo'qal. Oldi, biroz bo'ldi ham. Va ko'mir ham chiqdi. Balki hozir temir ham chiqishi mumkin. Nimaga Minecraftda ko'mirdan narsa yasash mumkin emas? Ahmoqmisan, uni pishirib bo'ladi. Narsa pishirish kerak. Ko'mir bu ko'mir. Narsa pishirish kerak. Men mol boshingda nima? Seni boshingda bitta ham qurt qolmadimi deyman. Qurtlar seni boshing. To'sat, noto'g'ri gapirib yubordimmi? Yo'q, seni boshingda qurtlar yeb bo'libdi. Sen nima deb o'ylasang o'ylayver. Tilim sepadan chiqib ketdi, nimagadir gapira olmayapman. Menda nerv ham qotib ketyapti, shuning uchun hayajonlanyapman. Tayoqcha. To'xtanglar, nimaga tayoqcha yasayapman? Biroz tayoqcha emas. Nimaga bunday qotyapti? Va endi men o'zimga bolta va tezroq kovlasak zo'r bo'lardi. Mana bu sindirsak deyin. Va do'stlar, shu yerga biroz topga olmasam bo'lmaydi. Va do'stlar, o'zimizga to'xta ham mana bir endi esa bizni tarvuzlarni ham ko'pligini qaranglar. Endi biz kon topdik, shunga kirishni xohlaymiz. Mayli, to'xtataman videoni. Va do'stlar, konda biroz temir va tosh ham ko'ylab oldik. Sen nima qilyapsan? Versakli narsa yasabman. Boyagi kon. Voh, ko'ryapsanmi? Senda temiring qancha bor? 41 ta. Menda 58 ta. Nima? Men konning zo'r joyiga bordim. Judayam ko'p edi o'sha yerda. Sen unda bemalol hamma narsaga yetadi seniki. Mana bu aslahalar menga kerak emas. Nima? Yana o'zim olib qo'yapman. Senga ham beraymi? Kerak emas. Senda nechta? Menda 41 ta deb aytdim-ku. Karmisan? Yetmay qolibman. Va mana ne qilsak kerak. Bular ham kerak emas endi. Men kiyinib oldim, senikidek sharmanda bo'lib yurmayapman. Men ham sharmanda emasman. Hozir to'xtab tursangchi. Bularni sandiqqa tashla. Nimalarni? Tashlagan narsalaringni mana bu yerga. Kirga. Temiring beraymi? Yoki yetadimi? Million marta so'radim sendan. Menda juda ham ko'p. Qani berchi, qancha berib bilasan? Senga beraman men 10 ta. Qani? Shu darajada ham bo'yib ketdingmi sen? Men borman, albatta. Hoy, menga shag'al kerak, shag'allarni sindirish kerak. Nimaga chiqmayapti bu? Moy. Ha, nihoyat chiqdi. Men qayerdan bilay moyni chiqishi, chiqmasligini. Ko'cha solmoqchimisan? Ko'cha solmoqchiman. Faqir ham, nimalar bu? Hoy, senda o'qadan qancha? Ko'p. Nima qilmoqchi eding? Menda ham juda ko'p tarvuzlar maqomda bo'ldi. 44 ta bor. Nima? Bormi o'sha? Senga berib yuboraymi? Qancha berasan? Pochka bor tarvuzlardan. Senga bir pochkasini beraman. Ol. Pechkani oldida turibdi. Qani? Cho'panrot. Sen haq bir narsa kallang turishyapti. Yana birozdan so'rab kelma, xo'pmi? Bermayman. Men bo'lman. Bermayman senga. O, tog'im tepalarida ham kon bor ekan. Bo'ladi-da. Biz birinchi Nezirga surishimiz kerak, to'g'rimi? Ha. Tog'liklarda lava bo'ladi. Lava bilan suv orqali, men poqrayapman. Suv orqali portal quramiz. Nezirga keyin surib ketamiz. Va o'zimga aslaha ham yetdi. Men ikkita paxta oldim. Yursangchi. Nima shu zirhlarda ham yig'laysanmi ursam? To'xtachi, men mana bu yerda suv ko'rgandim. Qatta. Mana ko'ryapsanmi, menda suvim bor endi water drop. Qila olaman, sen qila olasanmi water drop? Yo'q, men bilaman sen bo'lsan. Yo'qolay sen, yo'qolay. Yo'qolmayman. Senga aytmadim, zombiga aytdim. Endi biz lavani topincha qancha paytimiz ketadi? Tog'larda juda ko'p bo'ladi-ku. Ha, qani ko'ramiz. Qani kelsangchi, Kira, nima qilyapsan u yerda? Men ketib beraman man bu tovuqlar tarafdan. Tovuqlar judayam ko'p bo'ladi. Men ovqat yeb olay. Lavalar ko'p bo'ladi. Tog'da oqib turadi. Va kelsangchi, kel, bo'l, yura. Yuryapman. Qayerlarga kelib qoldik o'zi? Bilmayman. Lava topdim, topdim. Qani, qani, qani? Mana aytdim, mana aytdim. Suv ham ham как раз. Mana lava judayam ko'p. Nimaga ola olmadim? Qani do'stlar, endi ketamiz shu Paqaring yerdan. bormi? Ha, to'xta. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta qilish kerak va ana ustini yopib yuborsangchi. Zombi bor ekan. Yopib yubor. Hozir to'xtab. Lava ham olib yetishibsan, ha. Oldim, oldim. Yopsangchi tez. Bir, ikki, uch va ketdik, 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 ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Quramiz, quramiz. Ay, nimaga qurilmadi? Biroz mana buni ustiga blok qo'yamiz. Ha, men ham lava qo'ysam. Va Sen yo'q. qura olasanmi o'zi? Albatta, nima meni bot deb o'ylayapsanmi? Voy, noob dema meni, men zo'rman. Hali qo'ya olmading. O'zingcha proman deyapsan. O'ylayapman nimagadir. Nimaga qarayapsan? Dod. Mana shunchaki raqsga tushib o'tiribman. Man va to'g'ri qo'ydim. Qochsangchi. Men ham mehnat qilmoqchiman. Seni mehnating bu yerda hech bir tiyin ham bo'lmaydi. Nima? Sen men hozir meni haqorat ketdi. Haqorat qildim deysanmi? Ha, haqorat qilaman endi gaping. Sendan ham do'st bo'laman, hozir xafa bo'lib ketaman ko'rasan keyin. Ketsangchi, ket, ket. Ko'zim ko'rgan ko'zim yo'q. Keyin alam olishga kelman ko'rasan hali. Shunday ko'rasan, ko'rasan. Qara, senga ko'zimni qisib qarayapman. Qara ko'timga, qara ko'timni qisyapman. Ko'tingni qisma. Avval videomizda aytgandim-ku. Narsa boyliklar topishda. Ko'timni qisib o'tir deganda aytgandim-ku, ko'timni qisib turibman, qara degandim-ku. Degansan, degansan. Sen o'shanda ko'tingni qisolmaysan, bilasanmi? Ko'p Nimagadir lavalar tugayapti. Ko'p gapiryapsan. Yordam beraymi? Va tugatildi. Sen nima? Sen yordam berdingmi? Men Sen yordam tugatdim, men berding. tugatdim, men tugatdim. Nimaga? Qani ketdik Nezirga. Surdik. To'xtab tur, o'tirib tur. Surdik. Surdik. Sen semiz portalga ham sig'mayapsan. Qochib tur, qochib tur. Qochi. Qochi. Yo'qam. Portalga sig'may qolgan. Qayerlarda tug'ildik? Yana la'natlangan joyda tug'ildikmi deyman. Va Avvalgidek biz omadsizmiz. Omadsizlar guruhi artefakt, arti va Kira. To'xtachi, to'xtachi. Nima bu? Yo-mayo, nima? Har doimgidekmi? Yo'q, mana bu yerda, Sindirib tashlayman men. mana bu yerda bir narsalar bor. Yo'q, do'stlar, shu yerda o'zimiz chiqishimizga to'g'ri keladimi deyman. Mayli, videoni to'xtatishim kerak. Va do'stlar, Qizil qal'ani ham topib oldik. Oxiri bu la'natlangan orolni nima bo'ladi kecha? Biroz to'xtab tur, ovqatlanib. Qayerga ketsak bo'ladi? Birinchi uchurda biz blazlarning inini topishimiz kerak. Shu blazlarni ini qayerda bo'ladi deb fikr qilasan. Hali men temir qilichimni ham sarflamadim. Va topdim, topdim men. Yo'yaman bitta. Bitta ham cho'l Ini yaxshi bormi? chiqmadi. Ini, ini. Qani, keverchi. Boshqa joyda ham bor. Kel, kel, kel. Bu yerda ko'p, ko'p, ko'p. Ko'ryapman, sen oldingdanmi? Bu sen bor narigi tomonga, men bu tomonda. Bor, bor. To'xtasangchi, mana, mana bundan yeysan, keyin ketaman. Bo'ldi. Nimaga Voy, bu yerda ham ko'pchi. Ha, mana chiqdi. Kellaring hammangni adabingni. Kel. Nimaga Menda ikkita tayoqcham bor, uchta. Voy, uchib ketyapti u osmonga. Kelsangchi. Qayoqqa ketyapsan? Kel, kel. Kel, qo'rqoq. Men ham yordam bermaganimda. Qo'ysangchi, bu men tarafim. Sen tomonda ikkita chiqdi, tura qoling. Qani, qani. Nima bo'ldi? O'laman hozir. Ha, menda ham chiqdi, chiqdi, chiqdi. To'rtta chiqdi menda tayoqcha, senda? Menda hozir chiqqani yo'q, o'ldiryapman. Menda bitta ham chiqmadi. Turay, yo'llarni chalishamiz. Давай. Bu to'rt tarafingga. Nimaga buni yopib Ha, mana qo'yding? tug'ildi, tug'ildi. Nimaga almashamiz? Bu tomonda ham chiqmayapti. Sen nima? Nima menga Blaze o'ldirishga qo'ymaysanmi? O'ldiryapsan-ku. Va ikkita chiqdi. Kel, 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 bu yoqqa Menda kel. hali bari chiqmadi. Sen butun la'natlab ketding. Va birdan ikkita chiqdi. Yana tayoqcha chiqmayapti nimagadir. Kel, Va jo'natib 5 ta yuboramiz. tayoqcha va 5 ta. Va 6 ta tayoqcha. Yonyapman, yonyapman. Lov tushdimi? Kelyapti, kelyapti. Yo'ysanchi. Yo'y, sen ham yo'y. Nimagadir menda tayoqcha Yo'ydim, chiqmayapti. 6 ta chiqdi. Ha, menda bitta chiqdi, chiqdi, chiqdi. Bittami? Bitta ha, nimagadir men tomon To'xtasang, shu boltamning kuchi ketmayapti. Hech kimda sinab ko'rmadim. Senda Ha, sinab menda ko'ray. sinama, menda sinama. Tur yo'q, ana, blazlarni sina. Blazlardami? Xo'p, mayli, o'zing bilasan. Bu nima sen? Sen Ay, kimga yo'q. uryapsan? 7 ta. Men ham Tayoqcha. boltamni ishlatganim yo'q. Qochib ketyapti bu blaze. Sen ursin. Mana bunaqasini yeysan. 8 ta, 7 ham ortadi. Yursangchi, ketdik. Yonyapman, yonyapman. Ketdik, ey, bo'ldi endi. Endi ketishga 8 ta yetadi. Yonyapman. Ke, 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 uchirama, uchirama. Mana pachoq. O'zicha o'lmas. Senlar nima? Yo'qchi ishlarni. Kimsan Artyomga kuchingiz yetadimi? Mana ko'rding, 10 ta tayoqcha bemalol yetadi. Yur, ketdik. Ketdik. Blazlarni unini sindirib ketaylik. To'xtachi, butlarda sandiq-mandiq bo'lishi kerak-ku. Pastga tushish kerak uchun pastda bo'ladi. Qani? Yur, deb pastga sindiramiz. Pastda blok, blok yo'q-ku, la'nati. Qayerga ketyapsan? Ha, nimagadir chiqmayapti. Qoch. To'xta, to'xta. Sen surilib tursangchi. Surilib turibman. Surildingmi? Boricha surilib turibman. Endi Qancha qildim? Mana. To'xta, to'xta. Suv ham foydasiz. Ey, la'nati. Orqaga suril. Surilyapman. Boringcha suril. Nimaga uryapsan, jonim? Sen uril. Nimagadir ko'rolmayapman. Endi pochoq bo'ldi. Qani surilsangchi. Va do'stlar, oxiri sindirishga bizga Qochib tur. bo'ldi nima? Yursangchi, ketamiz. Pul kerak emas. Ketdik. Qani. Bitta water drop ham qilib bo'lmaydi. Qilib bo'ladi. Bloklar bilanmi? O'lardim, hozir bitta jonim qoldi. Uraymi? Yo'q. Sen uraymi? O'laman hozir. Va qoch. Qoch. Oz jonim, jonim oz, jonim oz, jonim. Menda ham oz. Kim otdi? Olov otishyapti tepadan. Gazlarmi? To'xta. Kelsangchi, ke, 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 ke. Ha, men Mana bunaqasini yeysan o'zingga. Ullanati. Men yo'qman. Kel, kel. Kim bilan o'ynashayotganingni bilmaysan sen. Kel, kel. Sen o't bilan o'ynashyapsan, bilasanmi? Kel, Artining kuchi mana buni o'zingga qarshi o'qing o'zingga. Ko'rding, ko'rding, bitta o'xshamasa. Ikkitada o'lasan. O'lmayapti cho'ti. Va do'stlar, biz bu yerda Orolda paydo bo'ldik. Teleport ham qilgandim. Nima? Orol suv tagida edik. Suv tagidan chiqdik. Xo'p, mayli, menda zotim bor. Blaze rod. Nima tayoqcha? Senda nima ender ko'z bormi? Menda ender ko'zim 4 ta jiq bor. Nima menda tayoqcham yo'q. Menga tayoqchangni berib yubor. Men Menda ol. ender ko'zim ham bor. Qani yasachi, menga ham berarsan. Beraman, beraman. Verstak mana. Verstak mana shu yerda qo'yuvdim. Ha, mana, mana, mana. Verstak mana bu yerda bor, yasa o'tirma. Men o'zimga yasayapman, senga nimaga yasayman men? Bo'lsangchi, bo'l, men ketishimiz kerak. Vaqt yo'q, bo'lsangchi. Hozir mana to'ldirib tashlayman. Menga ham bitta ikkita ber. Bitta ikkita to'xtab tur. Ha, men mana senga 8 ta. Qani? Yetadimi? Ha. Menda cho'chqalar bilan savdolashgan paytim ozroq oltinim bor edi shunga. Qaysi tomonga ko'rsatyapti? Mana bu tomonga. Qayiq ham yasa. Hozir o'zim yasayman. Sening qayig'ingda ketamiz. Va do'stlar, shu yerda ham stopga olmasa, nimaga deganda bu joyni topish 1 yil paytimiz ketgandan sразу zot qilishimiz. Va do'stlar, mana Ender nima? Endga ketadigan portalni joyim mana shu yerda. Ishonmasangizlar o'zingizlar qurdingizlar deb unaqa nayrang qilmanglar. Mana shu yerni ko'rsatyapti. Qayerga ketdi la'nat? Kelsangchi ko'raylik. Ketdik. Vola. Oho. Ancha ko'ylashga, qidirishga ham ancha payt ketadi. To'g'ri. Tezroq qo'la qaysa bo'lmaydimi bu la'nat? Senda chiqmadimi? Ha, haligacha chiqmadi menda. Menda tuproq chiqdi, hozir chiqadi tuproqdan keyin. Menda ham chiqdi tuproq. Nima? Chiqdi menda. Ha, menda ham chiqdi. Bu nima balo qorong'ilik? Shulardan chiqqan. Ko'miring bormi? Men topdim. To'xtadim, men bu yerda sandiq topdim men. Eng muhimi Ender nima bu? Hamma narsa sharkash bo'lib ketdi. Kelsangchi menga oldimga. To'xtadim, men bu yerdagi sandiqni tushunchayotgandim. Topdingmi? Topdim. Qurtlar ham bormi? Ha. Mana bular nimaga yopish kerak? Ham toshash kerak. Men ham tashayoray. Va bitta ko'zi ham bor ekan. Menda ko'zlarim yetmadi. Yetmadimi? Ha, kel beraman. Kel, ber. Hozir to'xtab tur. Qayerdasan ko'zlarim? Yetadimi shuncha? Qani ko'raychi. Menda ham o'zimda ham kam. Bitta kerak. Nima? To'xtab turchi. To'xta. Bittani qo'ymaymiz. Endi biroz yotishimiz kerak. Bos. Va do'stlar, qani? Kira tayyormisan? Tayyorman. 1 2 3. Qo'ydim. Nima? Sen nima? Shuncha qurganima. Va do'stlar, bu Kirani xotasi deb kreativga o'tishimga to'g'ri keldi. Qani? Bir marta xato qilsam qilibman-da, nima? 1 2 3. Mana bu toshlarni xato qilgansan. Yo'q, xato qo'yib qo'ydim. Kalla qo'ydim. Yana kreativga o'tishim kerak. Ha. Va do'stlar, endi qani 1 2 3. Ko'rmadilar. Va do'stlar, qani endi qayerda paydo bo'ldik sen? Endi bizga bloklar bilan. Endi ko'zing bormi? Marvaritmi nima? Endi marvaritim bor. Kerakmi? Qani teleport qilishga. Hozir to'xtab tur. Sen menda 8 ta bor, senga 4 tasini berib yuboray, ushla. Pastga tushib ketmasin. Yo'q, kerak emas. Nimaga deganda o'lib qolsak keyin o'zimizga qiyin bo'ladi. Qo'yli shu blok qo'yib ketamiz. Bo'lmayapti. Nima? Bo'lsakchi. Sen nimaga dodlayapsan? Afshirib yubordim. Afshirgim keldi. Aksirma. Nimaga? Va do'stlar, qani Ejderxoning yoniga yursangchi. Senga yo'l bilan o'q beraymi? Nima sen qayerdan olding? Qishloqlar bilan savdolashdim, sen portalni topguncha. Xo'p, ber. Sen kallangga balli, kallang. Qochib tur. Olyapsan o'zing. Yo'q, men olma. Qani. Ha. Ketdik. Ketdik. To'xtatib qo'ydim, boshqa olay. La'nat. Qayerga tushib ketding? Tushib ketmadim, tushib ketdim. ketdim. O'ldirishyapti, o'laman hozir. O'lma lekin meni ham hozir kelishadi, o'lma. Nima bo'lsa ham o'lma. Nima? Wow, zahar otdi. Voy mol. Sharmanda. Bo'lsangchi, mana bu tepadagi kristallarni yorish kerak. Menda qotib ketyapti, nima qilay? Senga o'q beruvdim-a? Rosa qotyapti, nima qilishni bilmayapman. O'zingni ochib o'tirasan. Qotsa. Va endi Drako keldi bu yoqqa. Men nima qilishni bilmayapman. Og'zing O'ldim. Nima? Haq bo'lsan. Voy bo. Men seni oldinga boraveray, stop qolib tur. Men ham o'lib qo'ydim. Va qani qani? 1 2 3 ketdik ketdik ketdik. Ketdik. Hamma joyni yordirib uchib degan kristallar bitta ham qolmadimi? Qani kelsin, kelsin bu la'nati. Keldi, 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 keldi. Kallasiga ur, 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 ur. Ur, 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 o'lyapti. Ur, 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 men zaharladi yaramas. Endi meni urishyapti. Ur, ur, ur. Uryapman, endi menlar ham meni uryapti. Meni ham. Mana. Men ham panaga yana berkinaman. Boray, meni urishyapti. Do'pposlashdi, do'pposlashdi. Bo'lma, La'nat, la'nat, o'laman, o'laman, o'laman. O'lyapman. Hech qachon qonadi endi bu savol. Suvga kelib oldim. Hali Qondimi, qondimi? Qaramadim. Yo'q hali. Zahar atyapti menga. Suvim zaharlanadi hozir. Zaharlandi. Suv zaharlandi, suvga bora ko'rma. La'nat, la'nat, la'nat. La'nat. O'lib qo'ydim. Va do'stlar, boshladik. Qani, qani, qancha jonni yedik, yedik, hali ham yeymiz. Ke, ke, ke. Ancha urdim. Ke, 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 boshga ur, yo'ysangchi, yo'y, yo'y, yo'y. Zaharladi, zaharladi, haram. Zaharladi, voy mol. Odam emassan sen. Sen bir umr ham odam bo'lmaysan. Qani, qani, ozgina qoldi, ozgina qoldi, ozgina qoldi. O'qim foyda bermayapti. O'qotmaysan. Qilsangchi, men panaroqqa yashamasam meni pachog'imni chiqarib qo'yadi bu la'nati. Bekin, bekin. Ha, bitta o'chirib yubordi voy. Keldimi, keldimi? Kel, yo'q, qolmadi, tepadan zahar atyapti u. Jon oz qoldi judayam. Xo'sh, qani, kel, kel, kel. Xo'sh, sharafsiz. Nerede, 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 qani, qani? Qani, tegdi, tegdi. Meniki tegdi. Ur, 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 ozgina joni qoldi. Boshiga. O'ladi hozir. Ursangchi, ozgina joni qoldi. Bo'tmisan? Ur, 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 ur. O'ladi, o'ladi. O'lmadi. Yana bir marta kutishimiz kerak va yoki bitta o'q. Bitta o'q bilan o'ladigan narsa emas bu. Qani, bo'l. Qani, keldimi? O'qot deyapman. Yo'q, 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 yo'q. Voy, men zaharlab qoldim. O'lib qo'ydim. Va qani, qani, ozgina joni qoldi. Jon, ur, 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 zahar atyapti, voy mol. Va o'ldirding. O'lishiga qara. Men shuni o'lishini juda ham sevaman. Men ham chiroyli. Voy, yorildi. Urvinlarni yorishini qara. Voy, juda ham chiroyli. Darajalarning ko'pligini va obunachilar, shu yerda obuna bo'lib, like bosishni ham unutmanglar. Biz aytganimizdek boshda Ender Drakani o'lib bo'lsa ham o'ldirdik. Xayr do'stlar.